Justin Gaethje. Habibning yuzini becha qo'yishga harakat qilaman. Amerikalik yakkakurashchi Justin Gaethje yengil vazn toifasi UFC chempioni Habib Nurmagomedovga qarshi ketadigan jang haqida fikr bildirdi. Men oktagonga chiqaman va uning yuzini becha qo'yishga harakat qilaman. Va'da beraman. O'rtaga ko'p narsa tikilgan. Bu jang hayotimni o'zgartirib yuborishi mumkin. Men tayyorman. Oxirgi dollarlarimizni ham tikishimiz mumkin. Deydi Gaethje. Eslatib o'tamiz. Habib va Gaethje o'rtasidagi jang 24 oktyabr kuni Bahraydagi jangchilar orolida bo'lib o'tadi.